Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan o'yin, ya'ni programma haqida gaplashamiz. Xo'p, bu programmani ssilkasini opisiyada qoldirib ketaman. Bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Bu programmani, ya'ni o'yin nomi Darts Match. Ya'ni mana ko'rib turibsizlar, shunga kiramiz. Xo'p, sizlar kirganingizda, sizlar birinchi marta kirganingizda quyidagi joyni ochiladi. Xuddi shu oynadan xohlaganingizni tanlashingiz mumkin. Men o'zim Google account yordamida kirdim. Mana ko'rishingiz mumkin. Google account yordamida kirdim. Keyingisida mana shu oyna ochiladi. Bu oynadan o'zingizlarni familiya ismingizlar va tagida ma'lumotni to'ldirasizlar. Ikkita ma'lumotni. Ana ikkinchisidagi secret deb turganini yozmasangizlar ham bo'ladi. Tushunarli. Data rojdeniya, tug'ilgan kuningizlar, yilingizlar, oy shuni to'ldirasizlardagi bo'ldi. Secret degan joyini to'ldirish shart emas. Tushunarli. Keyin kirganingizda sizlarda ham xuddi shunday ochiladi. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Buni registratsiya qilib, bir balolo qilib yotmaysizlar. Google account yordamida kirsanglar bo'ldi. Kirganingizda o'yin shu tariqa ochiladi sizlarda ham. Kirganingizda birinchi bo'lib mana sandiqchani ochamiz, mana open qilamiz, open. Ya'ni bizga ozgina sovg'a beradi, albatta reklama ko'rib olgandan keyin. Ammo o'yinda bilasizlar, ozgina reklama bo'ladi. O'zi asosan bu o'yinlarda reklamani ko'rganimizga ular pul ishlaydi. Bizga qanchadir kopeyka to'laydi, tushunarli. Ular ham foyda ko'radi, siz ham ozgina foyda ko'rasiz. Xo'p, reklama tugagandan keyin xo'p, mana burchakda X turgandan keyin X ni bosib o'tkazib yuboramiz. To'ldi. Mana bosib o'tkazib yuboramiz. Endi ochilyapti. Bizga mana beryapti 8 coin. Tushunarli? Sizlarga ham qanchadir miqdorda beradi. Xo'p, endi 3 soatdan keyin ochilar ekan bu narsa. Xo'p, undan keyin mana redeem degan joyiga bossanglar, agar mana pul yecha degan joyiga bosadigan bo'lsanglar, bizda chiqmaydi bu narsa, tushunarli? Sababi mana bosadigan bo'lsak, aytyapti o'zini 7 ta nimadir qilish kerak deyapti. Tushunarli? Mana lucky draw ga kirib, shuni 8 marta xullas aylantirishimiz kerak. Orada 8 ta reklama bilan, ya'ni go tugmasini bosamiz, 8 marta aylantiramiz, 8 ta reklama ko'rishimiz kerak. Tushunarli? Undan keyin pul yech bo'limi bizda ochiladi. Xo'p, boshladik bo'lmasam birinchisini. Mana. Reklama boshlandi. Bu reklamani o'tkazib, yana bundan keyin 7 marta ko'rishimiz kerak. Undan keyin bizda pul yechadigan bo'lim ochiladi, tushunarli. Birinchi reklamamiz tugadi. Endi burchakda X to'lishini kutamiz. To'lgandan keyin o'tkazib yuboramiz. To'ldi mana, bostik o'tdi. Hop, endi bizga bonus beradi. Hozir bitta aylantirganimizga nimadir tushadi. 8 ta coin tushdi mana. Shu tariqa 8 marta aylantirishimiz kerak pul yechish bo'limi ochilishi uchun. Birinchi kirganingizda birinchi bo'lib shuni bajarib olinglar, tushunarli? Keyingisi. Mana do'stlar, biz ham oxiriga yetib keldik. Shunisini ham ko'ra qolaylik bonusi bilan. Bizga bonus beryapti, umuman ziyoni yo'q bizga. Reklamani ko'ramiz. Reklamamiz tugadi. 5 sekunddan keyin o'tkazib yuboramiz. Mana burchakda X tugmasini bosib. Hop, mana reklamamiz tugadi. Oxirgi aylantirishimizni ham mana tugatdik. Hop, rahmat kattakon. Endi yetadi. Mana endi pul yechish bo'limiga kiradigan bo'lsak, mana tagida turibdi. Kiradigan bo'lsak, mana bajarildi deyapti, tushunarli. Endi kirsanglar ochiladi. Nimalar orqali yechishimiz mumkin? Mana to'rt xil usulda, ya'ni bizga kerak bo'ladigani, ya'ni Payeer. Payeerni registratsiya qilish, identifikatsiya qilish hammasini videosini chiqarganman. Bemalol Payeerga kirib pulni yechishimiz mumkin. 11000 minimal kassa bor. 11000 qilganingizda, ya'ni mana bizda 40 ta bor hozir. Shundan 11000 yiqqaningizda 1 dollarga, 51000 bo'lganda 5 dollar yoki bo'lmasa 151000 qilsanglar 15 dollargacha erishishingiz mumkin Payeer orqali, tushunarli. Endi o'yinni o'rganamiz. Qaranglar. Mana 3 ta. Mana tepasida 3 xil ko'rinishda. Ya'ni biz boya aytganimdek, mana 40 tadan 10 yig'ishimiz kerak kitobni summaga almashtirish uchun, ya'ni Payeerdan yechishimiz uchun. Buning uchun mana pastki qismida Trigger Battle degan joyida o'yin o'ynaymiz. Shuni eslatib o'taman do'stlar, bu o'yinga kirsanglar, xuddi sizlarga o'xshagan odam o'ynaydi sizlar bilan bir xil, tushunarli. Balkim sizlardan kuchliroq o'ynar yoki sizlardan sekinroq o'ynar. Xo'p. Hozir biz yutqizdik mana, u yutdi. Endi 15 ta opam tashar ekan yutqizsanglar, mana ko'ryapsizlar. 15 ta o'tishadi. O'z menda yo'q edi. Foydasi ham yo'q olganini. Xuddi shu o'yinga kirib, masalan, protivnikni yutishimiz kerak, gapni qisqasi. Bizga bonus beradi keyin, tushunarli. Arem degan odam bilan o'ynarkanmiz endi. Hop, mana kirdik. Boshlanadi. 90 sekund vaqt berilar ekan. 90 sekund vaqtda undan ko'proq yig'ishimiz kerak. Qizildagi bizda
Pratiğimizde şu oldu. Çınarlı bizde ikinci uyum oldu. Üçge öttük. Olas umman ogen de yaşı oynayılmayı çekildi. Bizde pratiğimiz. Örgü öttük. Halı birge yem ötken yok. Yakı oynamaya. Bizge oşa video alıp kimgedir düşündürüp yattı mı? Bir nasıl akıl yaptı de endi uyan. Lekin real ne adam oladı. Pratiğimizler. Çıkanaka. Kompyuter maşinali. Hop. Yutuşumuz anıq bo'lib qoldi endi. Mana protivnigimiz ham boshladi, xudo xolasa. 2 3 qilib. Chiqmadi hali 2 ekan. Osh. 36 sekund vaqt tugagandan keyin bizga bonusimizni beradi. Üstüge yam tekse uçup biterken de ana yana üstüge deyip oldu. Üçünce şaşmastan basitelerim bularken olsun. Tizrok alengen de tizrok bassak bularken. Hop vaxt tügemadı hali. Tügeşin kutakalamız. Hop bana vaxt tügedi. Biz yuttik bana bizge 30'da verdi. Ve bitti bilet. Yani kop onan verdi. Hop aldık bana. Qo'shildi. Bu birinchidagi nima uchun kerak? Birinchidagi mana 30 bo'ldi, 100 bo'lganda bizga mana 30 ta pulga almashtirishimiz mumkin bo'lgan coin deymizmi endi shunaqa narsa beradi va bitta kupon beradi. Tushunarli? Hozir shuni to'ldirib ko'rsataman sizlarga. Mana ko'rishingiz mumkin, yana bitta proteinimiz yutdik. Bizga yana 30 ta va bitta kupon berdi mana 60 ta bo'ldi. Endi yana bittasini yutsak 90 ta bo'ladi, adashmasam va 100 ta qilishimiz kerak bu narsani, tushunarli? Hozir yana bittasi bilan o'ynayman, to'ldirib ko'rsataman sizlarga. Xullas mana o'yinimiz tugadi, yana bittasini yutdik, 31 ta berdi va bitta ko'k kupon. Yana bitta o'yin o'ynashimiz kerak, chunki 91 bo'ldi bizda, 100 ga ozgina yetmayapti, tushunarli? Yana bitta o'ynaymiz va yutgandan keyin sovg'ani olishni ko'rsataman. Mana ko'rishingiz mumkin. Umma oganda pratiğimiz ham yaxshi o'ynarkan, teng bo'lib qoldi. Nechcha bo'lsa ham berar ekan, faqat kamroq berar ekan. Bizga bu ham yetardi. Oldik, 100 bo'ldi. Buni olish uchun mana chekkadagi qopni bosamiz. Bossak mana to'lgan joyini ko'rsatyapti. Ko'ryapsizlar? Buni bossak bizga sovg'a beradi. Mana 30 ta, 3 ta yana unaqadan beradi, bitta. Hop, damoy, ya'ni uyni bossak mana orqaga qaytadi. Ko'ryapsizlar? Mana 270 ta bo'ldi, tushunarli? Keyingisi 200 bo'lganda yana beradi. Hop. Tariqa yig'ishimiz mumkin. Xo'p, endi. Xo'p, bu o'yinda bundan tashqari ko'rishingiz mumkin, mana u chekkadagi tugmada, ya'ni 1-o'rin, 2-o'rin, 3-o'rinlarni belgilab qo'ygan, mana shuncha ishlayotganlarni ham ko'rishingiz mumkin, mana 223 ming yiqqan. Ko'ryapsizlar-a? 189 ming yiqqan. Boya ko'rsatdim sizlarga. Mana, agar 151 ming yig'adigan bo'lsanglar, mana 15 dollar degani bu. Bayağı 223 ming pasti 30 dollarga yaqin pul ishlagan. Bemalol yig'saylar bo'ladi bu narsani, faqat vaqti borlar uchun, tushunarli? Agar vaqtingiz yo'q bo'lgan taqdirda ham, masalan, ishdan keldingiz yoki o'qishdan keldingiz, ozgina yig'ib, dollarga keyin almashtirib olishingiz mumkin Payer orqali. Payerda ham qanday? Mana. Payerga kiramiz, mana u joyga. Hamma o'zini Payer hisob raqamini kirgizadi, tushunarli? Hamma o'zinikini kirgizadi va buna çıktı basitler payerge barıp düşerdi. Fakat 2-3 gün içi de uzağı bulan 2-3 gün içi de payer kaşelogilerge barıp düşerdi bu. Faydalanıp görüyorlar. Yoksa komentariyada öz fikirlerinizi kaldırın. Sizlerdeki umiddamız. Agar videomuz yokkan bolsa bir de like düğmesini basıp koyuşunu unutmayın.